Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Navbatdagi ishlar bilan tanishtirib qo'yaylik deyapmiz. Bundan oldingi videolar bang'illatdinglar, zo'r bo'ldi, yig'iluvchan stol deb qo'yuvdik. Zo'r bo'ldi, 500 milliondan oshib ketdi просмотр lar, layklar ham 10 ming bo'lib ketdi. Xudo xolasa kuzatib tursanglar, yangiliklar bo'ladi. Xudo xolasa koridori tor bo'lgan kvartiralarga patinka qo'yadiganlar ham chiqaryapmiz, yangilik bo'ladi. Подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangiliklarni qo'yib boramiz xudo xolasa. Shunaqa darvozalar ham заказ qilsanglar bo'ladi. Masalan, 1 million 250 ming so'm qo'yarganmiz aksiyada. Xudo xolasa listlari ikkili list, 2 qavat bo'ladi. Aynan mana shu joyi, mana 2 qavat, bu joyi 1 qavat. Ovozlariga e'tibor berib qo'yasizlar, stiklovatalar solingan, dub-dub bo'ladi ovozlari, sharaq-shuruq bo'lmaydi. Premium качество dagi polotlar arzon narxlarda xudo xolasa.